Bahor fasli kirib kelishi bilan mamlakatimizda obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish va manzarali mevali ko'chatlarni o'tkazish ishlari yanada avj pallaga kiradi. Xususan ayni mavsumda ham hududlarni ko'kalamzorlashtirish, obodonlashtirish ishlariga alohida e'tibor berilmoqda. Zero har bir ekilgan hol kelajakda daraxtga aylanib, tabiatning go'zalligi, havoning musaffoligini ta'minlashda muhim omil bo'ladi. Jumladan davlatimiz rahbari 2022-yilning 25-noyabrdagi tashrifi davomida viloyatni respublikaning namunaviy hududiga aylantirish bo'yicha yangi tashabbuslarni ilgari surib, yashil makon umumiy loyihasi amalga oshirishda Navoiy tajribasini joriy etish bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Joriy yil ko'klam mavsumida viloyatda qariyb 8.8 million tub mevali va manzarali daraxt hamda butalar ekish ishlari qizg'in pallada. Magistral avtomobil yo'llari, tuman shahar ichki yo'llari va yo'l yoqalari, qishloq xo'jaligi yerlari, fermer xo'jaliklari, ijtimoiy soha obyektlari, korxona va xizmat ko'rsatish tarmoqlari, obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli hududlar va mahallalarda xayrli tadbirlar amalga oshirilib, turli daraxt nihollari ekilmoqda. Albatta, ekologik muhit bugun kunda ishlab chiqarish, korxona va fabrikalardan chiqayotgan turli xil zararli dutunlar o'sha tabiatni, atmosferani zaharlaydi. Bugun kunda ilgari surilgan yashil makon loyihasi esa tabiatimizni asrab qolishni, bugungi mana shu go'zal tabiatni, yashil makonni avlodlarga yetkazib berishni yagona yo'li deb o'ylayman. Ko'chat ekish mavsumi juda qisqa vaqt bo'lganligi tufayli ushbu ishlarimizni jadallik bilan amalga oshirishimizni taqozo etadi. Bugun har bitta ekilgan ko'chatni faqat uni ekibgina qolmasdan, albatta uni o'sha tutib ketishi va kelajakda katta bir daraxt bo'lib yetishishi uchun alohida parvarish talab qiladi. Shu o'rinda amalga oshirilayotgan har bir ishlarimiz, ekilayotgan ko'chatlarga mas'ullar biriktirilib, ko'chatlarni tutib ketish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xatirchi tumani aholisi ham o'zlari istiqomat qilayotgan ko'cha yu mahallalar, foydalanilmayotgan yerlarni obod etib, yashil makon loyihasi doirasida 1 milliondan ortiq daraxt ekish tadbirlarini faollik bilan olib borishmoqda. O'tgan vaqt mobaynida hududda minglab mevali va manzarali daraxt nihollari ekilib, ko'rkam qiyofa kasb etdi. Ayni jarayonda ham hudud aholisi bu boradagi xayrli ishlarni qizg'in davom ettirmoqda. Har tomonda ilgari surilgan yashil makon loyihasi juda bir katta qamroqqa ega bo'lgan bir loyiha hisoblanadi. Buni tagidagi ma'no bu kelajagimizni, tumanimizni, xalqimizni, ertangi kunini, tabiatimizni bugun yashnashi, yoshlarimizni ko'nglini, qalbini yashnashiga bog'langan desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Shu jumladan bizni tumanimiz olib boriladigan bu katta bir bu makonga qo'shilayotgan o'z hissamiz tumanimizdagi fermer xo'jaligini paxta dalalarini chetiga tut daraxtlari ekilyapti. Mevali daraxtlar ekilyapti, manzara daraxtlar ekilyapti. Biz azaldan bu tut daraxtlar ekishimizning asosiy maqsadimiz bu bizni kiyib yurgan har bir tolamizga bo'ladigan o'sha pillaga zamin yaratish bilan birgalikda ekologiyani ham bugun ekologiya o'z hissasini qo'shadi. Tabiatdagi kelajak farzandlarimizni olayotgan har bir nafasi ekologiyamizni o'sha ekilgan bugungi daraxtlarni kelajakka beradigan mevasi hisoblanadi. Bugun ekilgan daraxtlar ertaga o'z mevasini beradi. Buni ta'kidlab o'tirgan soyasidan foydalangan inson ham o'sha ekkan otangga rahmat degan chiroyli so'zlar ishlatiladi. Har bitta xodim ishtirok etdi bunga. Har bir o'zi shu yashab turgan inson, har bir inson o'zini hissasini qo'shdi bu hasharga. Ekilgan daraxt unga biz befarq bo'lmasimiz kerak. Bu daraxt bu xalqimizniki. Bu yo'q umumiy boyligimiz bu daraxtlar. Viloyatda 21 turdagi manzarali mevali daraxt va buta ko'chatlarining ekilishini tashkil etish bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Bugungi kunga qadar hududlarda jami 7 million 466 ming tub ko'chatlar ekilgan bo'lib, tashkil etilgan shtab tomonidan elektron platformaga kiritildi. Viloyatimiz iqlim sharoitidan kelib chiqib, suvsizlikka va kasalliklarga chidamli bo'lgan ko'chatlar, ya'ni gujum, qayrag'och, katalpa, akatsiya, zarang, shumtol, tut, jida, yong'oq, yapon saforasi, terak kabi turlari o'tkazilmoqda. Bundan tashqari, dala chetlari, fermer xo'jaliklari yer maydonlari atrofiga tut, tok kabi nihollar ekilayotgani tabiat musaffoligini ta'minlash barobarida uzum yetishtirish va ipakchilik rivojiga ham hissa qo'shishi tabiiy. Tumanning maydon mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli mana bu yaylov yerlarda bir necha yillardan buyon ekin yetishtirish imkoni mavjud emasligi bois foydalanilmay kelayotgan edi. Ko'pning kuchi, ezgu maqsadi tufayli bu manzilda yer maydoni o'zlashtirilib, tok ko'chatlari va qavrak o'simligi ekishga kirishilgan. Ma'lumki, bu o'simlik dorivorligi bilan jahon bozorida talab yuqori giyohlardan sanaladi. Shu bois tadbirkor tomonidan 150 gektarlik sug'orilmaydigan lalmi yer maydonidagi qir adirlar dorivor kavrak plantatsiyasi barpo etildi. Bu kavrak masalasida men shaxsan o'zim 2008-yildan buyon kavrak qanaqa bo'lishi, bundan qanday mahsulot olishi, qanday qilib aholini yoki bo'lmasa yuridik shaxslar daromad ko'rish masalasiga qiziqib kelaman.
2018 yılda Prezidentimizin Özbekistan Respublikası'nda kavrak plantasyonlarını təşkil etmiş mahsulatlarını məhəllileştiriş ve işlep çıxarış hacmini aşırış boyunca farmanı çıxır. Bunda şu kavrakdan qanday faydalanış kurs atılgın. Şimdi özümüzde xatır çifirili məsləhət çəkilənən cəmiyyətimizde kelgüsüdəki xərcətlərini qoplayış ve daromad alış məqsədidir. Hazır gece 15 bin dana körek undurulgen 4 yıllık 5 yıllık köçetlerde alıp gelip, meneki haz 5 bin dana alıp geldik. Danalı urunu kadaş usulü ektik, 110 hektar yer meydanıya. Cami meydanlarımız, şu hatırçı çarolar klaster karakölçülük mesele çekilengen cemiyetten 22 yılge 100 yıllık hektar joyu gelmiş. Hazır gün geçe 120 hektar joyu İlkin ikişlerini amelge aşırdık. Hence bir taraf cahaya koysa köçetlerimiz şunçalık tez rövajlanışı ahimiyetli malık buladı. Ama bunun neticesi de biz demek 2024 yıl yazıge hasıl alış işlerini rejeleştirgemiz. Yani 10 hektarga yakın cahayımızda uruh Kaşkadarya'dan alıp gelip kilgüsü de köçet sıfatı da ahalımızı tarqatış. Kooperatif şekli asası da ahalının hanadanları da köpeytirip maksat alış maksadı da köçet şekilde satış ve köçetten şey, maksat alıp şirasını alıp eksport gücünü atış maksadı da köçetli yetiştirişlerini teşkil kılgımız. Atrof muhit musaffoligini ta'minlashda daraxtlarning o'rni juda katta bo'lib, fotosintez jarayonida daraxtlar ajratadigan kislorod toza havodan nafas olishimizni ta'minlab beradi. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, daraxt ekish har birimizning burchimizga, keng jamoatchilikning vazifasiga aylanishi lozim. Sanoatlashgan hudud bo'lgan Navoiy shahrida yashillik olamini boyitish esa bu jarayonda muhim sanaladi. Ayni vaqtda shaharning ekologik musaffoligini ta'minlash maqsadida keng ko'lamli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ana shunday yashil maydonlardan biri sanoat korxonalari atrofidagi yo'l chetlarida tashkil etildi. Bu xayrli tashabbusda nafaqat shahrimiz aholisi, obodonlashtirish bo'limi xodimlari, balki xorijiy investorlar ham faol ishtirok etayotgani quvonarlidir. Navoiy mashinasozlik zavodi hududidan o'tuvchi ushbu avtomobil yo'li yoqasiga xitoylik tadbirkorlar tashabbusi bilan 2000 dona atrofida manzarali va mevali daraxt ko'chatlari ekildi. Bizim qo'shma korxona Navoiy viloyatida faoliyat yuritib kelmoqda. Albatta, ekologik muhitni asrab-avaylash bu har birimizning burchimiz. Shundan kelib chiqib, bizim xodimlar ham Navoiy shahri tabiatini boyitishga o'zining hissasini qo'shyapti. Bundan mamnunmiz. Bu daraxtlar yil o'tib rivojlanib, ko'chalarni obod etish barobarida havoni toza bo'lishiga ham xizmat qiladi. Biz bu jarayonlarda xalqimizning naqadar ahilligini ham jihatligiga ham guvoh bo'lmoqdamiz. Navoiy shahri hududida 330 ming dona manzarali hamda mevali daraxt ko'chatlari ekish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda korxona va tashkilotlar kesimida taqsimot qilib berilgan. 200 mingdan ziyod manzarali va mevali ko'chat daraxtlari ekilgan bo'lib, asosan sug'orish tizimi mavjud joylarga ekilish ishlari hamda uni parvarishlash bo'yicha mas'ul xodimlar biriktirishlari yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari sanoat korxonalari tomonidan yashil belbog'lar tashkil etish yo'lga qo'yilgan. Navoiy azot aksionerlik jamiyati tomonidan bugungi kunda 15 mingga yaqin manzarali hamda mevali ko'chatlar ekilgan bo'lib, elektron platforma dasturiga kiritildi. Mana bugungi kunda hamkor tashkilotlar Tianjin Stoning korxonasi tomonidan bugungi kunda mana shu Navoiy shahriga suvga chidamlilik gujum hamda tut ko'chatlarini ekish ishlari olib borilmoqda. Bu o'z o'rnida ekib ketilgan ko'chatlarni parvarish qilish bo'yicha har bir korxonalar kesimida mas'ul xodimlar biriktirilgan, inspektorlarimiz tomonidan doimiy nazoratga olib borilmoqda. Yo'l yoqasidagi qariyb 1 gektarlik maydon obodonlashtirilib, terak, tut kabi daraxt ko'chatlari ekildi. Albatta, mazkur nihollarni parvarishlash, sug'orish kabi tadbirlarga ham alohida e'tibor qaratilgan. Viloyatimizda qishloq xo'jaligida nafaqat meva-sabzavot yetishtirish, balki meva va gul ko'chatlari yetishtirilishi ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ayni sohani rivojlantirishga qaratilayotgan alohida e'tibor tufayli Navoiy shahridagi mana bu issiqxonada nafaqat viloyatimiz hududlariga, balki qo'shni tumanlarga ham gul ko'chatlari yetkazib berilmoqda. Ushbu gulxonada mahalliy va xorijiy gul navlarini parvarishlash, bu sohada ilg'or mamlakatlar bilan tajriba almashishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Yashil makonlarni tashkil etish nafaqat yurtni ko'rkam qilishga, balki xonadonlarning obodligi va fayzli bo'lishiga ham xizmat qiladi. Ayni bahorda shaharning ko'cha va xiyobonlari shunday gullar bilan bezatiladi. Mungunchiligimiz 5 yil bo'ldi. Bu faoliyatni boshlaganimizga bu gullarimizdan 12 xil turi bor. O'zimizni viloyatimizga yetkazib, qo'shni viloyatlarga yetkazib beramiz. Shahrimiz chorrahalariga o'tgan yili 200 ming ta yetkazib bergandik. Xudo xolasa mana bu yil ham hozir yana beryapmiz. Bu yil ham planlarimiz ko'proq 300 ming ta yetkazib beramiz degan niyatdamiz. 12 ta ishchimiz bor. Mavsum davomida ishlaydi. Bu yil yangilik rayhon yetishtirdik. Talab ko'p bo'lgani uchun rayhon yetishtirdik. Mana rayhonlarni tarqatyapmiz.
Hozi tayyor bo'lib qoldi rayhonlarimiz. Qora rayhon, ko'k rayhon. Shuni yetkazib beryapmiz. Anvoyi gullarga ko'zingiz tushsa, dilingiz yayraydi. Bu manzara qalblarga ham xush kayfiyat olib kiradi. Albatta, gullar har qanday kishiga zavq bag'ishlaydi. Ayniqsa, barq urib, muattar ifor taratayotgan gulga qarab ko'zingiz quvnashi tabiiy. Bu bevosita inson ruhiyatini yaxshilashga xizmat qiladi. Bu gülümüz petunya, oq petunya. Bunun uzundan 4 xil 5 xil rangi var. Chidamli, manaka patalab, juda chiroyli bu gül. Ancha vaqtgacha turadi. Salqin bilan juda yaxshi rivojlanadi. Parvarishini qilib tursangiz, kechki salqin bilan sug'orib tursangiz, kuni bilan gullab yashnab bu qavat-qavat ochilib ketaveradi yonidan, yana yaproq tashab. Bundan tashqari salviya gulimiz bor, qip-qizil, juda chiroyli. Navoiy ixlamagan bo'lsa hamma gullarimiz, shafram bor. Shahrimiz go'zalligiga go'zallik qo'shib turadi. Mutaxassislar istixonadagi 20 turga yaqin gul bilan tanishar ekan, har birining o'ziga xos xususiyati va parvarishiga qaratish lozim bo'lgan jihatlariga ham to'xtalib o'tdi. Bundan tashqari istixonada aholi tomorqasi uchun serhosil pomidor, bodring ko'chatlarini yetkazib berishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Bu o'z navbatida yil bo'yi dasturxonlar to'kinligi va narxlar barqarorligini ta'minlashga ko'maklashmoqda. Gullardan tashqari biz ko'chatlar ham yetishtirib beramiz. Pomidor, bodring, bolg'or qalampiri, qovun, tarvuz mavsumiy yetkazib beramiz. Mana buni hozir mana ko'chatimiz tayyor bo'lib qolgan. Pomidor lojaning sorti mana 300 kun bo'ldi. Tayyor, egalari olib ketyapti. 1 yil davomida 1 millionta ko'chat yetkazib beramiz. Almashib ekilaveradi mavsumiy. Sug'orish sistemalarimiz hammasi kompyuterlashtirilgan. Yozgi ham bemalol ishchilarimiz ishlayveradi. Bu ko'chatlarimiz 1 milliarda o'sadi. Tabiat insonga berilgan bebaho tuhfa. Uni asrab avaylash har birimizning burchimizdir. Bu kabi xayrli tadbirlar aholi farovonligi yo'lida olib borilayotgan ekan, shubhasiz savobga yo'g'rilgan bunday sa'y-harakatlar bardavomligi bilan e'tiborlidir. Natijada ozod vatanimiz yanada obod bo'lib, gullab yashnayveradi.